Oyoqlaringizda tomir tortishi sizni bezovta qiladimi? Muammoni hal qilish uchun yechim bor. Ehtimol har birimiz oyoqlardagi tomir tortishish og'rig'iga duch kelganmiz. Ba'zi hollarda ular sog'liqdagi muammolarning belgisidir va jiddiy davolanishni talab qiladi. Biroq ba'zan oyoqlarda tomir tortishi bo'lsa, bu vaziyatda qanday yo'l tutishni bilishingiz kerak. Videoni oxirgacha ko'ring. Va tomir tortishish sabablari va yechimlari haqida juda ko'p qiziqarli narsalarni bilib oling. Eng sifatli va eng ishonchli faqatgina Doktor Uz YouTube kanalida. Biz sizga to'satdan tungi tomir tortishish bilan tez va samarali kurashish uchun samarali usullarni taqdim etamiz. Davom etishdan oldin men ushbu videoni tomosha qilgan har bir kishiga kanalga obuna bo'lishni taklif qilaman. Biz har kuni siz uchun harakat qilamiz va bu biz uchun eng yaxshi mukofot bizning kanalga obuna bo'lishingizdir. Bu siz uchun qiyin emas, lekin biz uchun juda muhim. Agar siz bizning videolarimizni o'tkazib yuborishni istamasangiz, qo'ng'iroqchani bosing va parametrlarda barcha bildirish nomalarini tanlang. Tomir tortishi nima? Ushbu muammoning mexanizmi mushakning keskin qisqarishi hisoblanadi. Shu bilan birga ko'plab moddalar parchalanishini kuzatiladi. Og'riq paydo bo'ladi va ba'zi hollarda oyoq g'ayritabiiy holatda qotib qoladi. Asosiy muammo shundaki, tomir tortishini oddiy harakat bilan to'xtatish mumkin emas. Tortishgan joyini qo'llaringiz bilan siqish kerak. Bu spazmga duchor bo'lgan mushaklarning bo'shashishiga yordam beradi. Lekin bu usul har doim ham yordam bermaydi. Shuning uchun videoning oxirida biz ushbu muammoni hal qilishning yanada samarali usullari haqida gapiramiz. Tomir tortishining sabablari. Bir martalik mahalliy tomir tortishi muntazam ravishda sog'lom odamlarda paydo bo'lishi mumkin. Biroq birdaniga bir necha mushaklarni to'satdan va ko'pincha beixtiyor qisqarishi asab tizimining og'ir kasalliklardan darak beradi. Bolalarda esa yuqori harorata kuzatilishi mumkin. Sog'lom odamda tomir tortishining asosiy sababi magniy yoki kalsiy yetishmasligi. Bundan tashqari, bunday spazmlar kam va ortiqcha zo'riqishlarga olib kelishi mumkin. Kaliy tuzini tanadan chiqarib tashlaydigan farmatsevtik preparatlar ham tomir tortishiga olib kelishi mumkin. Qandli diabet, varikoz tomirlari, yassi oyoqlar va semizlik bu alomatlar odatiy holga aylangan kasalliklar. Homiladorlik va ayollar organizmida unga bog'liq o'zgarishlar vaqtida tomir tortishi vaqti-vaqti bilan paydo bo'lishi mumkin. Bir yosh ayolda bunday tomir tortishi juda tez-tez va og'riqli kechdi. U tomir tortishini to'xtatish uchun oyoq barmoqlarini qo'llari bilan siqdi. Ammo og'riq o'tib ketmadi. Videoni oxirida aytib beriladigan usullarni qo'llash orqali qiz tomir tortishidan tezda qutulishga va yana qayta takrorlanishdan xalos bo'ldi. Tomir tortishini kamaytirish yoki umuman yo'q qilish uchun avval sababini bilish kerak. Yassi oyoq holatida maxsus oyoq poyabzalidan foydalanish kifoyadir. Varikoz tomirlari bilan og'rigan bemorlarda oyoqlardagi zo'riqishni kamaytirish va venoz apparatining buzilishlarini davolash kerak. Tomir tortishi mikroelementlarning yetishmasligi bilan ham bog'liq. Bu kamchilikni to'ldirish uchun albatta ovqatlanish ratsionini o'zgartirish orqali to'ldirish kerak. Agar siz shirinliklarni yaxshi ko'rsangiz, kerakli miqdorda kaliy, magniy va kalsiyni olish uchun ularni quritilgan o'rik yoki xurma bilan almashtiring. Ammo tomir tortishidan hozir paydo bo'lsa, nima qilish kerak? Keling, ushbu kasallikda yordam beradigan samarali usullar haqida gapirsak. Tomir tortishidan qanday samarali xalos bo'lish mumkin? Tomir tortishiga qarshi kurashning birinchi usuli oyoqlarning mushaklarini cho'zish uchun maxsus mashqlarni bajarish. Yerga o'tirib, og'riq bor oyog'ingizni oldingizga uzating. Sochiqni oyoq ostiga qo'ying va uchlarini qo'lingizga oling. Boldir mushaklarini zo'riqishni sezmaguningizcha sochiqni o'zingizga torting va 30 soniya ushlab turing. Mashqni 3 marta takrorlang. Asosiy vazifa oyoqni siqish va massaj qilishdir. Bu nafaqat tomir tortishini spazmini yo'q qiladi, balki boldir va oyoqlarda qon oqimini yaxshilaydi. Bu esa tomir tortishini oldini olishning muhim usuli hisoblanadi.
Biroq jismoniy mashqlar paytida mushaklarga zarar yetkazib qo'ymaslik uchun uni ortiqcha qisilishi kerak emas. Agar oyoqning sochiq bilan cho'zilish paytida siz boldir ichidagi og'riqni his qilsangiz, darhol bosim berishni yumshating yoki bu mashqni to'xtating. Ikkinchi mashq boldir mushaklarining kengayishi uchun foydali. Og'rig'i bor oyoqni oldinga cho'zish kerak va ikkinchi oyoqni shunday bukish kerak. Tizzani ko'krakka yaqinlashtirish oson bo'lsin. Ikkala qo'l bilan ham cho'zilgan oyoqning barmoqlarini ushlang va ularni o'zingizga torting. Ba'zi odamlar barmoqlarga yetishish qiyin bo'lishi mumkin. Buni kuch bilan qilmang. Qanday qila olsangiz, shunday og'riqsiz tortib bajaring. 3-chi mashq tik turib amalga oshiriladi. Qo'lingizni devorga qo'ying va og'riqsiz oyoq bilan oldinga qadam tashlang. Og'riqli oyoqning boldir mushaklarini kuchlanishini sezmaguningizcha, unga tana vaznini tashlang. Buni qilish juda muhim. Shunda og'rig'i bor oyoqning tovoni yerdan ajralmaydi. Bu holatda siz 15 dan 30 soniyagacha ushlab turishingiz kerak. Tomir tortishi bartaraf bo'lmagunicha mashqni takrorlang. Bundan tashqari, yotishdan oldin profilaktika sifatida bajarish foydasi bo'ladi. Keyin tungi tomir tortishi xavfi sezilarli darajada kamayadi. Oxirgi mashq osmonga qarab yotgan holda bajariladi. Sog'lom oyog'ingizni tizzangizga bukib, tovonni yerga tekizing. Og'riqli oyog'ini tekislab, tepaga ko'taring. Qo'llaringiz bilan ushlang, quchoqlang va o'zingizga torting. Siz tizza osti mushaklar va paylarni taranglashganini sezasiz. Oyog'ingizni tekis turishi muhim ahamiyatga ega. Agar oyog'ingizni to'liq to'g'ri tekis qilish qiyin bo'lsa, uni iloji boricha tekislang, lekin og'riq paydo bo'lishiga olib kelmang. Ushbu mashqni to'g'ri bajarish uchun oyoqni yonini orqa tarafiga tortish muhim. Tungi tomir tortishi muammosini hal qilishning ikkinchi usuli. Ba'zi uy ro'zg'or buyumlardan to'g'ri foydalanish bilan bog'liq. Birinchidan, yotoq divanida choyshabni juda ko'p tarang tortmang. Gap shundaki, tarang tortilgan choyshabda oyoq tovoni noto'g'ri joylashib, barmoqlar tortilib, qarama-qarshi tomonga tortilib qolishi mumkin. Natijada tomir tortishini keltirib chiqaradi. Aytgancha, vaqti-vaqti bilan oyoqning uchini divandan osiltirib yotish yana tomir tortishidan xalos bo'lishga yordam beradi. Ikkinchidan, tomir tortishining yuzaga kelishi mumkin bo'lgan joylarga issiq kompresslarni qo'llash kerak. Bu mashqlarning bo'shashiga va og'riqni yengillashishiga olib keladi. Oyoqni isitish uchun elektrli grelka, issiq suv bilan namlangan sochiq yoki sochiq bilan o'ralgan bir shisha issiq suv bo'lishi mumkin. Bundan tashqari, og'riqli oyoqni issiq dush ostida yuvishingiz yoki bunday hammomni olishingiz mumkin. Ammo tomir tortishi bilan birga oyoq ishishi va og'riq bo'lmayotganiga ishonch hosil qilish juda muhimdir. Agar sizda ushbu alomatlar sezilsa, bu qon tomirlarining tiqilib qolishi yoki trombozdan darak beradi. Bunday kasalliklarda kompresslar qo'llanilmaydi. Tomir tortishini keltirib chiqarishda yana bir sabab poyabzallarning ta'siri bor. Agar siz vaqti-vaqti bilan tungi tomir tortishiga duch kelsangiz, poyabzalni o'zgartirishingiz kerak. Tor modellar va baland poshnali poyabzal kiymang. Muammoni hal qilishingiz uchun 3-chi usul ovqatlanish ratsionini o'zgartirish bilan bog'liq. Banan, apelsin, uzum, o'rik, karam, brokoli, sut, dengiz baliqlari, kartoshka va yogurt tanangizni kaliy, kalsiy va magniy bilan to'ldiradi. Biroq ushbu mahsulotlarni dietaga kirgizib, faqat shularni iste'mol qilish kerak degani emas. Ovqatlanish tizimi muvozanatli bo'lishi kerak. Shundagina turli xil dietalarning salbiy oqibatlaridan qochib, kutilgan natijaga erishish mumkin. Kuniga kamida 2,5 litr suv ichish va spirtli ichimlikdan voz kechish kerak. Chunki ichkilik tanani suvsizlantirib, tomir tortishini keltirib chiqaradi. Muammoni dori-darmon bilan hal qilishda shifokor tavsiyasi kerak. Ba'zi jiddiy holatlarda kalsiy kanallarining berkilib qolishida mineralli qo'shimchalar tavsiya etiladi. Shu bilan birga, ushbu dorilarning nojo'ya ta'siri ishtahani ortishi va natijada ortiqcha vazn ortishi bilan bog'liq. Bu vositalar greyfurt va spirtli ichimliklar bilan birlashtirilmaydi. Ba'zi peshob haydovchi statinlar, fibratlar, qon bosimini tushirish uchun dorilar va antipsikotik preparatlar tomir tortishiga olib kelishi mumkin. Furosemid
tanani suvsizlanishiga olib keladi. Ingibatri APF elektrolitlar muvozanatiga salbiy ta'sir qiladi va statinlar, fibratlar, antipsikotik moddalar va ko'plab dorilar salbiy ta'siri natijasida tomir tortishiga sabab bo'ladi. Shuning uchun ba'zi shifokorlar ularni analoglar bilan almashtiriladigan yoki dozani kamaytiradilar. Ammo buni hech qanday holatda o'zingiz mustaqil davolashni boshlamang, chunki bu asosiy kasallikning rivojlanishiga olib kelishi mumkin. Bunday holatda dori vositalarining terapevtik ta'siri va qonning mineral, elektrolitlar va suv tuz balansini normallashtirish muhimdir. Yaxshiyamki, ta'riflangan dori-darmonlarning ba'zilari B guruhi va foliy kislotasi vitamin komplekslari bilan almashtirilishi mumkin. Bu esa tomir tortishini keltirib chiqarishi kabi nojo'ya ta'sirga ega emas. Nihoyat, sog'liqni nazorat qilish ahamiyati haqida gapirish kerak. Agar tomir tortilishi tez-tez sodir bo'lishini sezsangiz, kechasi 2-4 yoki undan ko'p marta, shuningdek, ular doimo bir xil mushak maydoniga ta'sir ko'rsatsa, tekshiruvdan o'tish kerak. Bunday ko'rsatkichlar jiddiy kasalliklarning mavjudligini ko'rsatadi. Siz tomir tortishi bilan qanday kurashasiz? Izohlarda bizga xabar bering. Bu haqida nima deb o'ylashingizni bizga kommentariyalarda yozib qoldiring. Agar sog'lik va uzoq umr ko'rish haqidagi boshqa videolarni o'tkazib yuborishni istamasangiz, kanalimizga obuna bo'ling va albatta qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Xayr, salomat bo'ling. Umringiz uzoq bo'lsin. Doktor Uz kanalida ko'rishguncha.